Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Siz AgriParts kanalidasiz. Bugungi obzorimizda ERMO, ya'ni o'g'it sepadigan texnika. Vazifasi granola ko'rinishidagi qattiq mineral o'g'itlarni dala va bog'larda yuzaki sepish uchun mo'ljallangan. Og'irligi 200 kg. Ramalari mustahkam va baquvvat qilib yasalgan. Ehtiyot qismlari Turkiyadan keladi. Bunker bilan rama AgriParts korxonasining yetuk mutaxassislari tomonidan yig'iladi. ERMO'mizning sig'imi 800 va 600 litr tashkil qiladi. Original Turkiya reduktorlari qo'yilgan. 1 yil kafolat beriladi. Pastida ikkita sifatli zanglamaydigan po'latdan yasalgan nerjavika parraklari qo'yilgan. Qo'shimchasiga ustini yopish uchun tent va kardan qo'shib beriladi. Ushbu uskunamizda gidravlik silindr bor. Buni qulaylik taraflari shundaki, traktorda o'tirgan holda o'g'it sepilishini boshqarishingiz mumkin. Don miqdorini bilish uchun bunkerdagi shaffof plastik orqali ko'rishingiz mumkin. Bunker ichi qismidagi maxsus parrak joylashtirilgan bo'lib, uning vazifasi shundaki, donlarni aralashtirib sepilish nuqtasiga uzatadi. Shu bilan video obzorimiz o'z nihoyasiga yetdi. Like bosib, podpiska tashlashni unutib qo'ymaysizlar. Bizni kuzatib boringlar, yanada yangi kontentlar chiqarishda davom etamiz.